O'zbek kino san'ati og'ir judolikka uchradi. Tanga badiy filmining rejissyori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Tariniyaz Qalimbetov vafot etdi. Tariniyaz Jumavayevich Qalimbetov 1954-yil 19-yanvarda Qoraqalpog'iston Respublikasi Chimboy tumanida ishchi oilasida tug'ilgan. 1976-yili Toshkent madaniyat instituti rejissyor yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. Tariniyaz Qalimbetov qozoq filmda Qoraqalpog'iston Respublikasi teleradio kompaniyasida, Qoraqalpoq film kino studiyasida va Qoraqalpoq kino agentligida rejissyorlik va turli rahbarlik lavozimlarida faoliyat yuritgan. Tariniyaz Qalimbetov rejissyor sifatida 30ga yaqin badiy film va hujjatli filmlar yaratgan va turli kino festivallarda munosib o'rinlarni qo'lga kiritgan. Rejissyorning eng mashhur filmlari qatorida 2002-yilda suratga olingan Yosh u qari sevib tomosha qiladigan Tanga badiy filmini keltirish mumkin. Bek aka TV tahririyati nomidan marhumning oila a'zolari va do'stlariga hamdardlik bildirib qolamiz.